Assalomu alaykum, Qoraboshining Do'tko'rdagi ishqibozlari. Mana ertalabdan azondan dori darmon, yem, hashak hammasini qilyapmiz. Mana xudo xohlasa, mana shular erta bahorgi jo'jalar. Mana bular ikkinchi partiyalar. Bu yerda ikkinchi, uchinchi partiyalari ham bor. Mana basseynning atrofi. Xudo xohlasa, kimga mana shunday qorabosh indutga o'rdak jo'jalari, o'rdaklar kerak bo'lsa, o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Mana bularni 100 mingdan berib yuboramiz. Erta bahorgi xo'rozlar. O'zimizga murojaat qilaverasizlar. Qorabosh indutga o'rdak jo'jalari, o'rdaklari kerak bo'lsa, o'zimizga murojaat qilsalar. Xudo xohlasa, opitimga kelishib qolsak ham, chiroyli narxlarda bo'lsa, berib yuboraveramiz. Jonlaring sog' bo'lsin, hurmatdasizlar.